Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Bir necha kun avval O'zbekiston yoshlar terma jamoasi 16 yoshgacha bo'lgan terma jamoamiz Tojikiston terma jamoasiga 6-3 hisobida o'rtoqlik uchrashuvida sharmandali hisobda mag'lubiyatga uchradi. Oradan 2 kun o'tib, shu yoshdagi terma jamoa qayta o'tkazilgan o'rtoqlik uchrashuvida 3-1 hisobida g'alaba qozongan bo'lsa-da, lekin o'sha 6-3 hisobidagi mag'lubiyat ko'pchilikning ko'nglini og'ritgani bor gap. Chunki o'zbek futbol va tojik futbol o'rtasidagi farq oldinlari bu qadar katta bo'lmagan. Chunki doimo Tojikiston terma jamoasini mag'lubiyatga uchratib kelganmiz. Hozir esa ushbu mag'lubiyatdan katta fojia yasash kerakmi yoki bu shunchaki bir mag'lubiyat bo'lib qoldimi, shuni aniqlash maqsadida O'zbekiston terma jamoasi va Tojikiston terma jamoasini 10 yil avvalgi va hozirgi holatini faktlar yordamida taqqoslashga harakat qilamiz. To'g'ri, O'zbekiston terma jamoasi tarkibida Romada o'ynayotgan Eldor Shomurodov bor. Uning bir o'zining transfer qiymati Tojikiston terma jamoasining butun bir jamoasining barcha futbolchilarining transfer qiymatlarining qo'shib hisoblaganda ham ulardan qimmat turishi mumkin. Tojikiston terma jamoasining eng yaxshi futbolchilaridan biri Ehsoniy Panshanbe, O'zbekistonning o'rta miyona jamoasi Navbahorda to'p surish mumkin, lekin Tojikiston terma jamoasida ularning futbol assotsiatsiyasida to'g'ri yo'lga qo'yilgan tizim sababli Tojikiston yoshlari va boshqa jamoalari yaxshi natijalarni qo'lga kiritishmoqda. Misol uchun 2010-yilda 16 yoshgacha bo'lgan Osiyo chempionatida O'zbekiston terma jamoasi Tojikiston terma jamoasi yoshlari bilan bir guruhdan joy olishgan va hamyurtlarimiz 8-1 hisobida g'alaba qozonishgan. Yakunda esa finalgacha yetib borib, finalda Shimoliy Koreyaga imkoniyatni boy berib, ikkinchi o'rinni qo'lga kiritishgan. 2 yil o'tib, yana 16 yoshlilar o'rtasidagi Osiyo chempionatida O'zbekiston terma jamoasi chempionlikni qo'lga kiritgan. Tojikiston yoshlari esa ushbu musobaqa yo'llanma olish uchun ham uddalay olishmagan. Chunki saralash bosqichidan o'ta olishmagan edi. Oradan 6 yil o'tib, 16 yoshlilar o'rtasidagi so'nggi Osiyo chempionatida 2020-yil ham o'tish kerak edi, lekin pandemiya sababli ushbu musobaqa bekor qilingan, so'nggisi esa 2018-yilda o'tkazilgan. Ushbu musobaqada Tojikiston yoshlar terma jamoasi Osiyo chempionatida finalga qadar yetib bordi. Finalda esa Yaponiyaga mag'lubiyatga uchrab, ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, O'zbekiston yoshlari ushbu musobaqaga saralash bosqichidan ham o'ta olishmaydi. Ya'ni eng kuchli 16 ta terma jamoa qatordan ham joy ola bilishmaydi. Oradagi farq shunchalik kattalashib ketdi. Yoki bo'lmasa, boshqa yoshdagi terma jamoalarni solishtiradigan bo'lsak, 19 yoshlilar O'zbekiston terma jamoasi 2008-yil Osiyo Kubogida finalga qadar yetib borishgan. O'sha paytda Tojikiston yoshlari guruh bosqichidan o'ta olishmagan edi. Yoki 2012-yilda O'zbekiston 19 yoshlilar terma jamoasi Osiyo Kubogida yarim finalga qadar yetib borishgan bo'lsa, Tojikiston yoshlari ushbu musobaqaga yo'llanma ham ola bilishmagan. Ya'ni saralash bosqichidan o'ta olishmagan edi. 2018-yildagi 19 yoshlilar o'rtasidagi Osiyo Kubogida esa Tojikiston yoshlar terma jamoasi chorak finalga qadar yetib borgan bo'lsa, ushbu musobaqada O'zbekiston 19 yoshlilar jamoasi qatnasha olmadi, chunki saralash bosqichidan yana o'ta olishmadi. So'nggi yoshlar o'rtasidagi 16 yoshlilarni olamizmi, 19 yoshlilarnimi? Bir necha yosh toifadagi O'zbekiston yoshlar terma jamoasi Osiyo Kubogida ham hattoki saralash bosqichidan ham o'ta olishmayapti. Tojikiston yoshlari esa borgan sari o'sishda davom etishmoqda. Bu katta farqlar kelajakda asosiy terma jamoamizda ham ko'rinib qolsa ajab emas. Chunki hozirda asosiy terma jamoamiz Tojikiston terma jamoasini yengishi mumkin, lekin kelajakda bunga hech kim kafolat bera olmaydi. Yoki bo'lmasa
O'zbekiston jamoalarini solishtiradigan bo'lsak, 2011-yilda O'zbekiston jamoalardan Osiyo Chempionlar Ligasida 4 tadan jamoa qatnashar edi. O'sha paytda Tojikiston futboldan birorta jamoa Osiyo Chempionlar Ligasida tugul OFK Kubogida ham qatnasha olmagan. OFK Kubogida 2012-yilda ham Tojikiston klubidan birorta jamoa qatnashmagan edi. Faqatgina 2013-yildan boshlab o'sha ikkinchi darajali musobaqa OFK Kubogida Tojikiston klublari ham qatnashishni boshlagan. O'shanda ham o'sha jamoalar ikkita jamoa qatnashib, har ikkalasi guruh bosqichida birorta ham g'alaba qozona olmagan holda musobaqani tark etgan. U paytda O'zbekiston jamoalari OFK Kubogida chempionlikni qo'lga kiritayotgan Nasaf klubi 2011-yil barchangizga ma'lum chempionlikni qo'lga kiritgan. Shunaqa qilib OFK Kubogida esa O'zbekiston jamoalari qatnashadigan bo'lsa, guruh bosqichidan osonlikcha o'tib ketar edi. Lekin so'nggi mana 2021-yilgi Osiyo Chempionlar Ligasida O'zbekiston nomidan ikki jamoa qatnashib, guruh bosqichidan o'ta olmagan bo'lsa, Tojikistondan Istiqlol jamoasi bir o'zi qatnashib, o'lim guruhidan eng qiyin guruhdan joy olib, keyingi bosqichga chiqishni ham uddalay oldi. Xullas, shunaqa fikrlar. Kelajakda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasidagilar ushbu muammolarni bartaraf etishlari uchun yaxshi g'oyalar o'ylab chiqishadi degan umiddamiz. Ko'rishguncha salomat bo'ling.